Assalomu alaykum, hurmatli Umid Rashidov YouTube kanali obunachilari. Bugun xudo xolasa Surxondaryo viloyati Muzrabot Zangmol bozoriga syomka qilish uchun keldik do'stlar. Bugun 2022-yil 19-noyabr haftani har shanba kunlari Surxondaryo viloyati Zangmol bozorida oddiy mana shunday chorva mol, maydon mol bozor bo'ladi. Har hafta syomka qilishga kelamiz mana shu yerda. Olishga qulay, sotishga qulay bozor do'stlar. Manzillarni bilmaganlar uchun opsiyada yozib qoldiramiz. Bemalol kelib mana shu yerdan mol olishingiz mumkin bo'ladi. Kanalimizga yangilar albatta obunalab qo'yasiz. Videolar yoqsa like tugmasini bosib bizni qo'llab-quvvatlashda davom etasiz do'stlar. Obunachilarimiz so'rashgan videolarni chiqarishni bugun boshlayapmiz xudo xolasa. Mana do'stlar, soatimiz 7 dan, ertalab soat 7 dan mol bozor syomkasini boshlayapmiz. Bozorda hali salgina odam siyrakroq, mollar ham ozroq endi kirib boshlayapti. Shunga qaramay mana savdolar boshlangan. Imkon qadar obunachilarimiz so'rashgan sog'in sigir, bug'o sigir, boqma buqalar, kichik 2 million, 3 million so'mlik buzoqcha, kichkina ho'kizchalar, urg'ochi buzoqlar, tana boqiladigan sigir, katta ho'kiz hammasini imkon qadar syomka qilamiz va kichkina qo'y, tug'gan qo'y, bug'oz qo'ylarni qo'zilardan imkon qadar ikki qism video qilib obunachilarimizga chiroyli videolarni bugun xudo xolasa taqdim etamiz. Abedgacha obunachilar uchun vaqt ajratganmiz. Nasib xudo xolasa chiroyli videolar bo'ladi. Yaxshilab o'rnashib olsangiz videomizni boshladik. Videoni do'stlar, yorug' birodarlarga ham ulashishga yordam qilinglar do'stlar. Hammaga rahmat, mana biz videomizni boshladik. Biz do'stlar, sog'in sigirlardan syomkamizni boshladik. Yaxshilab o'rnashib olgan bo'lsangiz, mana 4-chi bolasi mana sigirimizni bir kunda buzovdan tashqari 2 mahalda 5 litr suti bor. Aylantirib ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana bolasi qozoqdan qochgan o'kizcha. Mana sigirimiz ko'p katta emas, o'rtacha normal sigirlardan. Bu sigirimiz narx qanday bo'lyapti? 8 deb turibman. Xo'p, savdo bo'lmadimi hali? Endi xudo xolasa 8 million so'm baho qo'yilayotgan ekan, hali savdo bo'lmapti. Endi nasib savdo ham boshlanadi. Xaridorlar endi kelib boshlaydi. Soatimiz mana 7 dan o'tib boshlabdi. 7:30 ga yaqinlashyapti. Xaridorlar endi keladi. Kun ham yorishib qoldi. Qish kunlari endi sal soatimiz ham kechroq tong yorishyapti do'stlar. Keyingi sigirimizni ko'rsatamiz. Yirikroq sigirlardan do'stlar, bu sigirimiz ham 4-chi yoki 5-chi bolasi deyishyapti. Hozirda bir kunda 8 litr buzovdan tashqari 2 mahalda suti bor ekan. Sigir yuvosh sigir. Yeb ichish sog'ligi hammasiga javob. Taga kirib yeb tashlaydi. Ha, jonaman reklamaga. Mana sigirimizni aylantirib ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Narxlar qanday bo'lyapti? Hal savdo qancha baho qo'yapsiz? 12 million so'm baho qo'yilyapti. Buni ham savdosi chiqqani yo'q. Endi savdosi chiqadi. Telefon nomer bermaysiz, ha? Izi yo'q, chunki telefon nomer berilmaydi, bozorda o'zida sotiladi. Mana kech sigirimiz holati. Keyingi sigirimizni ko'rsatamiz. Sekin-sekin yoshroqlarga o'tib boraveramiz. Onaxon sigirlardan boshladik. 3-chi bolasi mana shu ala sigirimizni 3-chi bolasi, bolasi ho'kizcha ekan. Hozir ho'kizcha bolasini ham ko'rsatamiz. Bir kunda 3 mahal, 2 mahalda 6 litr. 3 litrdan 6 litr suti bor deb aytyapti. Mana ho'kizchasi ham katta bo'lib qopti. Narxi 12 million so'm aytilyapti bu sigirimizni ham. Savdo bo'ldimi, bo'lmadimi? Endi kirdingiz, ha? U ham bu sigirimiz ham endi kirdi. Xudo xolasa savdolar chiqaversa yana aylantirib ham ko'rsataveramiz. Ertalabdan syomkani boshladik, ko'proq syomka qilish uchun, shuning uchun narxlari ko'p chiqmabdi sigirlarda. Xaridorlar endi kelib boshlayapti mana sekin-sekin. Ko'rayotgan bo'lsangiz, ho'kizchasi ham katta mana. 6 oy, 7 oylik bo'lib qopti bu ho'kizchasi. Keyingi sigirimizni mana boshladik. Yirikroq, kattaroq sigirlardan ko'rsatib boshlaymiz. O'z bolasini ham sizlarga ko'rsataman. Aylantirib mana bu sigir bilan ikkalasini razisasini ko'ryapsiz. Bu sigir sal mayda, anchagina mayda ekan. Sigirimiz 3-chi bolasi, bir kunda 6 litr shu jasadda suti bor ekan. Endi tamomiga qarasangiz, balki undan ham ko'proq beradi. 6 litr suti bor. Mana orqa tomonlardan ham aylantirib ko'rsatib o'tib ketamiz. Bolasi urg'ochi ekan.
bolasi ham yaxshigina zo'r beradigan sigirlarga o'xshayapti. Mana bolasi ham badanlari juda yaxshi o'zgaryapti. Bu narxlar qanday bo'lyapti? Narx qancha? Ha? Narxini qancha aytyapsiz? Narxi 13 kepman. 13 savdo bo'lyapti. 11 yashang. Mana ke 13 million baho qo'yilayotgan ekan, hozirda 11 million savdo bo'ldi deb aytishdi o'zlari. Bolasi ham urg'ochi. Keyingi alaparada sigirlardan boshladik. 4-chi bolasi ekan bu ham. Ko'p yosh olamiz. Nas 4-chi bolasi suti bitta ro'zg'orni bemalol boqadigan sut beradi do'stlar. Bitta ro'zg'orni obod qiladi. Mana sigirimizni bu tomonlardan ko'rsangiz, o'z buzog'ini ham ko'rsangiz, buzoq urg'ochi. Narxlarni ham birato'la aytib o'tib ketamiz. Mana buzog'i juda zo'r. Buzog'i zotli. Buzoqlardan nasib esa yalankilarda shotga bitta tana bo'ladi. Xudo xolasa bir yaxshi sigir bo'ladigan buzoqlardan. Narxlar qanday bo'lyapti? Narxi. Narxi aka. Narxi bo'ladi 8 gacha. 200 kg. Qancha aytyapsiz? 180 chiqsa olsin deydi. 8 milliongacha savdosi bo'lib qopti hozir. 8 milliondan kim oshsa, va sigir sotiladi dedilar. Mana bolasi ham kattagina qopti. Kamida 3 milliondan oshib, bolasini o'zi ham ketadi ancha. 3,5 larga ketadi. Xo'p, yana yosh sigirlarga qaytdik. 2-chi bolasi, bolasi ho'ksa mana ke bolasini ham ko'rsatamiz. Ho'kizcha, ala naslida ho'kizcha. Suti bir kunda 3-4 litr buzoqdan tashqari suti bor. Ovqatdan sal qiynalgan deb aytishyapti. Narxlar qanday bo'lyapti? 7.5-7 million bo'lsa beriladi deb aytishyapti. Hozir savdosi qancha bo'lib qoldi oxiri? 6 milliongacha savdosi bo'lib qopti bu sigirimiz ham. Mana yeb ichishi sog'ligi hammasiga garantiya mana ke. Mana bolasi 2-chi bolasi. Telefon nomer yo'qmi? Telefon nomer berilmaydi. Telefon raqam berilmaydi. Keyingi sigirimizga o'tamiz. Aka, shuna syomka qilib olayin. 2-chi bolasi, bolasi o'kizcha, mana ko'rayotgan bo'lsangiz, bolasi ham chotka holatda 3 million so'mlik o'kizcha bo'lib qolgan. Sigirimiz bir kunda 5-6 litr buzoqdan tashqari 1-2 malda suti bor deb aytyapti. Narxlariga kelsak, narxlar qanday bo'lyapti dedingiz? 13 million so'm baho qo'yilayotgan ekan egalari tomonidan 11 milliongacha savdosi bo'lib qopti. Mana shu sigirimizni mana ho'kizchasini ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Ho'kizchasi ham chotki paroda mana 5 oylik ho'kizcha ekan mana shunisi. Xo'p, mana sigirimizni ham badani yaxshi, o'rtacha holatda tug'gan sigir bundan ortiq bo'lmaydi do'stlar. Yeb ichishi, sog'ligi hammasiga javob deyishadi. Qayerda sigir ekan? Sherobod sigir. Telefon raqam berilmaydimi? Sotiladi, izi yo'q. Yashang. Telefon raqam berilmaydi, bitta dehqonlardan olib sotar emas ular, shuning uchun sotilib ketsa keyinga yo'q deyishyapti. Keyingi sigirimizga o'tamiz. 3-chi bolasi yangi tug'ilibdi, bir haftalik bo'ldimi? 3 kunlik bo'pti buzog'i. Ho'kizchami? Mana aka, buzog'i ho'kizcha ekan, 3 kunlik bo'lib qopti. Xo'p, sigirimiz 6 litr buzoqdan tashqari 2 malda suti bor deb aytishyapti. Sigirimizda o'rtacha holatda. Narxlariga kelsak, narxlar qanday bo'lyapti aka? Narxlari. Qancha aytyapsiz? Siz qancha aytyapsiz? 10 million so'm baho qo'yilayotgan ekan mana shu sigirimizga. 8 million hozirda oluvdorlar so'rab turishibdi, xaridorlar. 8 millionga berilmayapti. 8 dan baland bo'lsa mana shu sigir beriladi. Bu ham telefon raqami yo'q dehqonlardan. Ertalab olib savdolaymiz. Xo'p, keyingi yoshi ulug'roq sigirlardan yana boshladik. 4-chi bolasi bir kunda 3-4 litr suti bor. Hozir sizlarga e'tibor berayotgan bo'lsangiz, sal suti ozroq sigirlardan ko'rsatib boryapmiz. Ostasida suti ko'proq sigirlarga boramiz nasib bo'lsa. Lekin sigir ozg'in bo'lgan bilan bolasiga havasim ketdi. Mana bolasini ko'rayotgan bo'lsangiz, ho'kizcha bolasi necha oylik bo'ldi ho'kizcha? Qarang, necha oylik bo'ldi? Qanchadan? 6 oylikdan oshibdi bolasi mana. Narxlar qanday bo'lyapti? Qancha aytyapsiz? Savdo bo'ldimi? Ha, endi 8 million baho qo'yilyapti. Hali savdo bo'lmagan ekan bu ham.
Ko'ramiz nasib yana sotilsa, oldimizdan chiqib qolsa ko'rsatamiz buni. Keyingi sigirimizni ham ko'rsatamiz do'stlar. Videolarga like bosishdan ayamaysizlar. Kanalimizda mehmonlar albatta obuna ya'ni podpisatsiya tugmasini ham bosib qo'yishni unutmang. Kommentariyada kanalga omad deb yozib qo'yasiz do'stlar. Xo'p, 3-chi bolasi bir kunda 6-7 litr buzoqdan tashqari suti bor. Sigirimizda mana bolasi. Urg'ochimi, o'kichami? Urg'ochi ekan bolasi, mana sigirimiz badanlari juda zo'r. Narxlar qanday bo'lyapti? 12 million so'm mana sigirimiz baho qo'yilayotgan ekan. Bu ham savdo sali chiqmadi deb aytyapti akalarimiz. Mana sigirimiz endi sal shohroq ekan. Tinch turmayapti, shuning uchun syomka qilish imkoniyati yaxshiroq bo'lmadi do'stlar. Uzr. Keyingi malla sigirimizni ko'rsatib boshladik. Ikkinchi bolasi yosh sigirlardan, bolasi ham yangidan tug'ilgan ekan. Suti ham bor, 5-6 litr buzoqdan tashqari suti bor. Sigirlar o'zi hammasi yinilab qoldi. Xo'p, narxlar qanday bo'lyapti? Qancha aytib ketdi? 8.5 million. Narxi 8.5 gacha bordi. 10 million aytilyapti. Yashang, 10 million so'm baho qo'yilyapti, 8.5 gacha savdosi bo'lib qopti. Bolasi urg'ochimi? Urg'ochi. Urg'ochi ekan. Bo'lsin, urg'ochi bolasi mana sigirimiz holati. Bu yerda yana simental sigirimiz ham bor. Chiqaramiz, nima chiqarmaymiz? Simental sigirni o'z egasi kelsa so'raymiz buni.